Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xolasa Diyorbek bugunga Hop. bor yarchkalar narxini o'ta yo'lda qo'yib. Zo'rlardan kelganmi? 500 mingdan. Ya qo'ydi uddollari. Videoni Gap yo'q. oxirigacha ko'rib, like bosib qo'ysin. Gap ketdikmi? Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar va biz muntazam kuzatib boruvchilar. Obunachilar, bugun 2026-yil 18-iyun. Xo'sh, hafta kuniga obunachilar, bugun payshanba. Obunachilar, biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar, оптом chilar yig'ilgan qishloq Tepaqo'rg'ondamiz, obunachilar. Qo'ylarni zo'rini olib kelayotgan, yarichkani zo'rini olib kelayotgan. Endi har doimgidek o'sha Doniyor akamiz olib kelamiz. Hormang, Doniyor aka. Keling, Diyorbek. Yaxshimisiz, Bola charchamang? yaxshimi? Javob Yaxshimi, charchamang. Rahmat. Xudo xolasa bugunga Diyorbek Hop. ko'rib partiya qo'ylar bor. Qo'ylar Partiya. Udorlari kelgan. Zo'rlardanmi? Udorlari kelgan. Ishonaveraman. Narxni o'ta sindirib beraman. Videoni Videoni arzon bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, kanalga obuna bo'lib turasiz. Videoni oxirigacha ko'rasiz. Laykni ham ayamay bosib, pul olmaydi laykka bor, narx tushirib beraveraman. Obunachilar, laykni bosadi, xudo xohlasa mana birinchi partiyamiz gap qo'ylardi, zo'rlardan, mana ellikta toza arashandi. Yuzlardan ketdi. Obunachilar, mana qaranglar. Oyoq qo'llari uzunlaridan, mana sifat zo'r. Bunaqa garbanosda zo'rlardan keldi. Obunachilar, qaranglar mana. Obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xohlasa narxlar ham zo'r bo'ladi. Qo'ylarni ham zo'rlari chiqadi deyaptilar. Xudo xohlasa, obunachilar, hammasini dumbasi dumba ekan ha. Birorta solibsi yo'q Diyorbek. Qo'ylar Oq bulutdan deganlarga qo'ylar. Oq bulutlardan ham bor ekan mana, obunachilar. Soni nechta birinchi partiyamizga? 18 dona, Diyorbek. Soni 18 dona, obunachilar, mana. Xudo xohlasa Bosh qarang, bir qari jund ichida emas. O'zi to'laydigan varianti, obunachilar, mana qarang yuzlarini. Bular qo'ychiqlarga hozir ham tayyor, Diyorbek. Hozir ham tayyor, ha? Ishqivozda telefon qilsa bu qo'ylarga. Gap yo'q, mana, obunachilar. Ana, boshini qarang. Tayyor varianti yuzlarni. Dumbalarni ham. Dumbalar ham. Hamma yog'i kelishgan qo'ylar. Mana, obunachilar, buni ham qarang yuzini, mana, obunachilar. Qozog'iston ekanligi mana dumba razrezlari ham hamma yo'q kelishgan, xudo xohlasa. Zot tozalardagi eng asosi mana bu nechta? 1 2 3 4 5 6 ta oqibidan bor ekan ha, oq bulutida. Mana. Oppog'idan ham bor. Bodamguldan deganlarga Buni ham mana haqiqiy bodamguldan ham ishqibozlar bor. bo'ladi-da buni. Qarang qo'ydi, qulog'ini qarang qo'ydi. Quloqlarini ham uzunligini qarang, Ana. obunachilar, mana haqiqiy Suyagi ham zo'r. Bular hali o'sib Suyagi katta ham bo'ladi. uzun ekan, ha? Tishi buzmagan hali. Gap yo'q, obunachilar, suyagi katta variant ekan, xudo xohlasa. Like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang, xudo xohlasa. Eng arzonlari shu kanalda chiqaveradi, obunachilar. Xo'p, soni nechta birinchi partiyamiz? 18 dona, Diyorbek. Soni 18 dona. Xo'p, yosh oyligi qanaqa bulardi? Bular 10 oylik, Diyorbek, 10 oylikka yaqin. 10 oylik, 9-10 oylik atrofida. Shunaqa. Avgustda bemalol qo'shsa bo'laveradi, ha? Bemalol. Ungacha ichi o'sib ham oladi yana. Yana ham o'sib bo'ladi. Hali bular o'sib katta bo'ladi yana. Haligi bu barra qo'yga Barra solishtirishmasin qo'y buni. emas, Bu bu hali bular. katta qo'y kichkina ko'rinyapti. Kichkina qo'y katta ko'rinyapti. Obunachilar, Suyagi zo'r qo'ylar. bular haqiqatdan e'tibor bering, bular barra emas. Bular bu Haligi yo'nalishda baqadan Guliston qo'ymas. qo'ylari, Diyorbek. toza qo'ylar Ha, bular. toza qo'ylar. Bu hali zotani ko'paytiradigan qo'y. Bular hali yemlar Javdari qo'ymas. Qo'ymas, yo'q, yo'q. Obunachilar, xudo xohlasa zot tozalardan kelibdi, obunachilar. Bo'ylari bir 80 chiqib qoladimi? 80 xotirjam chiqadi. 80 bemalol 80 плюс минус 4ta 5ta 75 ta ikkita balanti bor. Qolgani o'sha 80 dan ham baland, 80 80 80 плюс минус qolishaveradi. Bemalol 80 pastdan ham, tepasidan ham, lekin qo'ylarni zo'rdan kelibsiz, yuzlar. Charchari ham chiqqan yo'q, Diyorbek hali. Charchari ham chiqqan yo'q. Yo'q. Gap yo'q. Qo'y chiqarsa, qo'lini qo'shsin, bolani bor, yetib qoladi bolani berishdi bularni. Qo'chqor zo'rini qolsa bo'ldi haqiqatdan. Kashtanni ham zo'ridan ekanligi. Obunachilar, bugunga maxsus video bo'lyapti, obunachilar. Yo'q qo'y, standart. Oqlarni ham mana turridan bor ekan, obunachilar. Xudo xohlasa hamma obunachilarimizga qo'y yetadi, Diyorbek. Qo'y yetadi. Xudo xohlasa lakasa tashlab ber desa, lakasa ham tashlab beraman, ustida ham kelishaveramiz. Nechi pul оптом ga narxi? Оптом iga, Diyorbek, 7 million ketmaydimi ishqilib? Yo'q, 6 million 700 dan o'tib ham beraman. 6 million 700 dan. 6 million Obunachilar, 700 dan. 6 million 700 dan yirik qo'ylar, obunachilar, yirik qo'qlar, bular mayda qo'y emas, obunachilar. 6 million 700 dan emas, kelishtirib kelishtirib o'ting. Diyorbek, buni bari lupa kanalga solishtirib aylanib kelaversin. 7 milliondan kam qo'ygan yo'q. Men 6,5 million so'mdan qilib beraman, olsa 200 million 6,5 dan. 6 milliondan beraman obunachilarga. 6dan azayib ketadi ama, Diyorbek. 6 milliondan beraman, Kecha obunachilar o'zim maza bor, qilsin. bozorga aylanib chiqdim. 8 milliondan narx aytyapti mana shunaqa. To'g'ri, lekin 8 bozorda million. balandroq ekan, lekin to'g'ri. Qimmat. Keyin Zot bozorda qo'y, javdari qo'y. Shunaqa bu jaydari qo'y. Toza Qirg'iziston qo'ylari, obunachilar, zot tozalardan. Ey, narxini kelishtiring. Diyorbek, yomon aytganim yo'q. Dangal dangal gapirdim. Hali biror Lekin qancha qo'ylar qimmat arziydi. Qo'y arziydi. Xudo xohlasa sizni kuydirib aniq qilish emas, obunachilar, xudo xohlasa olgan Shunaqa qo'y pulingizga olgan odam arziydi, xudo xohlasa. Lekin o'tib bering puldan. Keyin bob Diyorbek, 6 million 400 ming so'mdan olishsin mana. Ey, 6 million dastavkasi 100 dan qilib bering yerga bo'pti mana. ketaveradi. 6 million 100 dan azayadi. 6 million azaymaydi, bering. Bir joyga olishadi 6 million 100 dan. Yomon aytgan emas, siz kanalingizda ishlayapti olasiz bunaqa narx. Yo'q, Bo'lmasa o'zi yaxshi, o'zi siz ham narx aytdingiz-ku. Qo'yiladi. Endi obunachilarga arzon bo'lsin, beravering. Qo'yiladi, Diyorbek. Buni bari. Qo'ydi 7,5 millionligi ham bor ichida. Mana obunachilar, Qo'yni qarang, garbonoz hamma yog'i kelgan. hamma yo'q kelishgan holat. Bitta mana shisha keyin tish yoribdi. Ikki tishga, Ha, endi mana. eshik endi o'tyapti. Quloq Oldi eshik qarang. o'tyapti ekan. Buni bu bo'yi 80 dan baland ekan anaqa. Baland baland 85 ham chiqaveradi. Yo'q, yo'q, mana obunachilar. Ha, bo'pti, narxini kelishtirib Diyorbek keng, oldi qochdi gap keragi yo'q. Handa 6 million 300 ming so'mdan dastlabkisi yer yuzi bo'yicha ketaveradi. 6 million 300 dan. 6 million 300 dan olishsin. Ha, o'tib beravering yana bitta obunachilarga. Yana Qo'lni bering. o'taymi? Bir Bo'ldi. joyga olishadi, 6 million 200 dan ketdi. Bo'ldi. Barakasini Olishsin. bersin. Siz obunachilaringizga bo'lyapti ama. 6 million 200 ming so'mdan nima deyapti obunachilar? Bosaveradigan joyi, bosolsa ulgurib Telefon qolinglar. qilsam Diyorbek, handa turing. Xayriga yana o'tib Yana beraman. o'tib berasiz? Ha, Xayriga o'tib beraman. Obunachilar qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib turing, xudo xohlasa. Bir joyga oling, yana ozgina xayri bor ekan. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Gap yo'q. Keyingi partiyamizga o'tamiz. O'taveramiz Diyorbek. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga yana yarashgan zo'r dolaman deganlarga obunachilar bunaqangi garbonosliklar zo'rlardan chiqdi obunachilar. Mana qaranglar. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar obunachilar. Xudo xohlasa bundan ham arzonlari, bundan ham zo'rlari xudo xohlasa chiqadi obunachilar. Xo'p, son nechta? Bular 16 Diyor. Bugun Soni faqat shu 16 zot o'ynashni ko'paytiradigan kelgan. Ey, Bari. gap yo'q. Haligi Obunachilar, qari qo'ylar emasda, buni jalsha bolani olib turadi. xudo xohlasa zo'rlardan ekan ikkinchi partiyamizga ham. ha. O'zlari tarbiyasi. Xudo xohlasa dumbarazreslari ham, hamma yog'i cho'tki variant ekan. Bularni ham hammasini qarang. Yuz boshini qarang Diyorbek. Yuzlari ham tilla. Tilla baldaqlari o'zi mana bitta tushib qolgan ekan. Yuzini Buni ham qarang. qaranglar. Kalla Bitta bag'ri. chorsakanligi mana qarang. Gap yo'q. Mana. Gap yo'q. Qo'yavering bo'ldi. Xudo xohlasa soni 16 Soni donami? 16 Diyorbek. Soni Yedi 16 dona. ishchilarida muammo yo'q. Yemishlari Sinovdan yaxshi, o'tdi, ha? Handab turing. Bir hafta sinov olishaveradi ya. Bir hafta sinovlari ham bor yana. Bemalol sinov olishaveradi. Dorisigacha bесплатно qilib beraman. Gap yo'q. Obunachilar xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib turing. Narxlarni chiroyli qilib, yo'lda qilib qo'yib beradi. Bularni yoshalik ularga qaraganda kichikroq kishligi. Bir oylik farqi bor xolos Diyorbek. 9 oylik atrofida ekanda bular ha. 9 oylik Mana atrofida. shu qo'ylarni sherigi prosta bo'lib chiqaryapti. Bo'lib chiqarilyapti. Endi amal sharoit har xil bu To'g'ri. 35 ta 40 tani olmaydi. Ha, xudo xohlasa bitta ham, Ikki ikkita ham partiyani topiladi. bitta qilib olsa ham bir yerda yurgan ana shu. Ikki Bitta partiya? qo'tog'i qo'y, ha. Gap yo'q. Obunachilar mana xudo xohlasa oyoq qo'llari ham uzun ekan. Bularning bo'ylari necha chiqib qoladi? Bular bo'y Diyorbek ana shular bilan baravar bular aka. Ana shulardan baravar ha. Baravar 75 dan chiqadi. 80 gacha qilaylik ha bularda. Bo'ldi, shunaqa qilaylik. 75 dan 80 gacha obunachilar bular ham qo'chqorga tayyor variantda. Bular ham to'g'ri, barra-marra emas obunachilar. Zot yo'nalishni ko'paytiraman degan obunachi telefon soch ikki partiya tavsiya qilaman. Ikki partiyani, Bitta ha? zotni qo'y, handab turing Gap Diyorbek. Obunachilar mana 35 dollar. bitta partiya ekan o'zi 35 tasi, qolganlar ham bor, ular boshqa partiya ekan, lekin bitta joyda yurgan ekan bular. Obunachilar. Bular bir partiya qo'yiladi Diyorbek. Xudo xohlasa Buni qo'ydi qarang. Garbonosni qarang qo'ydi. Ana. Garbonoslar ham o'tda kelgan ekan lekin qo'ylardi. Bunaqa qo'y kelganda shoshilish kerak, bori Diyorbek. Obunachilar buni ham qarang mana. Yuzlari ham o'ta taniq mana. Dumbaraziyaslar ham o'ta kelgan. Qo'yaverdik bo'ldi. Eng asosiysi sog'liqlari yaxshi, yemishlari yaxshi. Yeb ichishlar zo'r, Diyorbek. Bir hafta garantiyasi bor. Muammosi yo'q buni, ha. Bemalol sinab olishaveradi. Xo'p, buni 16 tasi necha puldan qilib berasiz o'zim? Bir joyga olsa. Bular Diyorbek 6 million 400 dan ketaveradi. 6 million 400 dan. Ha, kelishtirib bering ularni. 6 million 300 dan olishsin. 6 millionni pastga chiqarib beravering bugun 6 millionni pastida Diyorbek handab turamiz. Bozorga borsangiz jaydar qo'ydi ham bergan. Obunachi Gapni haqiqatdan- dangalida. Jaydari qo'ydi ham bergan yo'q, lekin siz beravering, bo'pti. Diyorbek bo'pti 6 million 200 ming so'mdan olishsin. Yo'q, qo'lni bering. 6 millionni o'tib berasiz bo'ldi, Diyorbek baraka. 6 ni pastida bermaydi, dangal. Ya siz- Jaydari qo'ydi ham bergan, Ha, siz, to'g'risida. siz beravering bo'ldi, bir joyga olishadi. Diyorbek bo'ldi. Bitta gapirayda, bu Xo'p. qiynamanglar bir-birimizni. 6 million 100 ming so'mdan dastlabkasi ichida ketaveradi. Shunda Like- qo'ylardan arzonlatib beryapman. Like deb bosib qo'llab-quvvatlab Laykni turishadi. bosib, Yana yana bitta kommentariya ham yozsin, bo'ldi. Arzonmi, Bo'ldi. qimmatmi yozib ketinglar. Obunachilar Bo'ldi. xohlasa Like bosib yo'qotib поддержка qilib turishadi. Qanchada? Yana o'ting bitta. Bo'ldi, Diyorbek 6 million so'mdan tekkizdan ketaveradi. Barakasini Olsin. bersin. Obunachilar 6 million so'mdan nima deyapti? Bosaveradigan joyi. O'ylanib o'tirmang obunachilar, xudo xohlasa narxlar yaxshi bo'ldi. Obunachilar bular zot toza qo'ylar, jaydari qo'ylar, umuman solishtirmanglar. Obunachilar to'g'risi gapda, bular Qirg'iziston qo'ylari. Jaydari qo'ylardan emas. 6 million so'mdan Hammasini oldim desa yana xayrini qilib berasiz. Va mana shu ikki partiya Diyorbek. Hammasini olaman deysizda, ozdan yo'l ham qo'yib beraman, xayri ham bor. Telefon qilsin. Obunachilar bemalol telefon qilinglar, ozgina xayri bor, ish bitadi. Realni olsangiz bo'ldi, to'g'risi gapda buni. Bizda ham bularni ham savdodan qo'ymang, to'g'risi gapda. Realni oladigan bo'lsangiz bemalol telefon Haqiqiy qiling. ishqibozi telefon qilsin Diyorbek. To'g'risida har xil odam telefon qilyapti, olaman deydi-da, qaytib telefon qilmaydi. Olib qo'ydim deydi, ertaga chiqaring deydi. Telefon qilsang keyin samolyotda rasm turgan bo'ladi, onanday. Obunachilar bularni ham savdosidan qo'ymanglar. Realni oladigan bo'lsangiz telefon qiling, to'g'risi gapda. 6 milliondan mana obunachilar o't beriladi. Bemalol telefon qilib aloqa chiqadi. Jaydari qo'ydi narxida qo'yib berdim Diyorbek. Obunachilar. Narx Laykni arzon bosib bo'ldi lekin. qo'ysin bugun. Gap yo'q mana obunachilar. Keyingi partiyaga o'tamiz. O'taveramiz Diyorbek. Obunachilar mana 3-partiyamizga yana ham gigantidan so'raganlarga obunachilar sovuqni o'ta katta velikanlardan keladi qaranglar. Qozonlaridan mana. Diyorbek. O'ta yeriga. Yeriga bo'ladi, gigant. Gap yo'q, obunachilar. Ko'rsatib o'zingiz mana. Mana o'zi bilinib turibdi mana obunachilar. Qo'ydi qarang. ham qarang kattaligini, yuzlarini qarang. Mana shular beradi. Tavalarni haqiqiy 5000 dollarlik Mana bola. qarang yuzlarini obunachilar. Dumbarazeslar hamma yoq kelishgan, mana qarang mana obunachilar. Shi ham yosh Diyorbek. Shi ham yosh mana obunachilar. Tishini ko'rsatib qo'ymadingiz, mana buni qo'yib bering. Obunachilar xudo xolasa mana 3-partiyamizga qo'ylarni gigantidan o'pit oshganlardan obunachilar. Bularda yoshlari qanaqa? Yoshi Diyorbek 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha bor. 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. Shunaqa. Bemalol uchadi obunachilar 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha obunachilar. Qo'chqorga Lekin tayyor Diyorbek. Hozir qochadi. hamma yo'l kelishgan. Dumbalar birorta solpisi ko'migi yo'q ekan ha. Yo'q, qo'y hammasi terilgan. Diyorbek qo'ydim-da o'zi. Qaranglar mana. Video turib. O'zi bilan turibdi obunachilar bosaveradigan joyi. Narxini ham xohlasa chiroyli qilib qo'yib beraman deyapti. Ortiqcha baland emas obunachilar 7 milliondan emas, 7 millionda pastida 7 chiqadi millionda deyapti. pastida qo'yib beraman deyapti. O'zi Gap qo'ydi yo'q. qanday turadi. 7,5 million o'zi. To'g'ri. Narxini arzonroq qilib qo'yib berasiz. Qo'y sotish Bu kerak. soni nechta dedingiz buni? 9 dona Diyorbek. Soni 9 dona. Hammasi yiri-yiri sovuqlar obunachilar. Yuzlari zo'r. Eng asosiysi obunachilar asosiysi yosh variantdagi obunachilar. Mana bo'ylari ham baland. Bo'ylari nechidan nechagacha bor? Ular Diyorbek 85 gacha bo'ladi. 80 dan 85 gacha bor ha, hammasi. Past 80 chiqadi qo'y. Suyagi katta variantda yirik qo'ylarga xudo xolasa. Bular qo'chqorga tayyor bular. Qo'chqorga tayyor. Xudo xolasa sразу qochadi Qo'chqorga qo'ylar. tayyor ekan obunachilar. Bemalol qo'chqor zo'r bo'lsa qo'shib ko'rasiz. Bo'g'oz bo'lsa obunachilar bu qo'ylar 10 million to'g'risi gapda. Kuziga borib bo'g'oz bo'lsa 10 million. Xudo xolasa yaxshi niyat Tuqqandan keyin ham qilib Diyorbek obunachilar. 15 million, 16 million sotishyapti kami. To'g'ri mana. Lekin qo'ylarni ham sifatlari zo'r, eng asosiysi yoshlari ham yosh ekan ha. 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha Diyorbek. Buni narxi necha pul bo'ladi? 9 tasini. Diyorbek 7 6 million million- demang hech qilib. 7 6 million bari 800 dan ketaveradi. 200 ming so'mdan o'tib beradi. 6 million 800 mingdan. Olishsin. O'tadigan joyi bormi yana? O'tib beraymi Diyorbek yana? Yana o'tib bering, kelishtirib kelishtirib o'tib beringchi. Bo'lyapti, keng bo'pti. 6 million 700 ming so'mdan bir joyga olsin. Barakasini bersin. Obunachilar 6 million 700 mingdan nima deyapti? Bosaveradigan joymi yana o'tib berasizmi? Yana o'tib beraymi Diyorbek? Ha, yana bitta bomba qilingchi Keng mana. bo'pti. 6 million 600 mingdan bir joy 6 million 600 dan emas, yana bitta o'tib bering. yana o'tib beraymi Diyorbek? Like bosib qo'llab-quvvatlab Bo'ldi, turishadi. bugun hammasi o'z o'tkazib meni. 6 million 500 ming so'mdan barakasini olsin. bersin. Obunachilar 6 million 500 mingdan bosaveradigan joyi. Narxi obunachilar arzon bo'ldi. Tavsiya qilaman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 6,5 milliondan xudo xohlasa shunaqangi yirik qo'ylar Yuzini bo'ldi. qarang Diyorbek, uni uni. Obunachilar yuzini qarang mana. Obunachilar Tishini ham ko'rsatib ketaymi? O'n qarang. to'rt. Baliq bo'lib ketdi-yu, baliq ha qo'ylar. Sirrasi qochadi, eti yaxshida qo'ydi. Dumbarazesdan qaranglar, gap yo'q. Xudo xohlasa obunachilar tavsiya qilaman. Narxi haqiqatdan arzon bo'ldi. Tavsiya qilaman. 7 milliondan ham sotilyapti lekin bunaqa qo'ylar. Ey Diyorbek, siz kanalingizda qo'yyapsiz bunaqa. Gap yo'q. Bari, xudo xohlasa qo'yyapman, поддержка qilib mana obunachilarimiz yahvarishyapti, sotyapman Gap yo'q. dangali. Yarim soatda qo'y tugaydi. xudo Agar xohlasa. bor, hammasini oldim desa, yana xayrini qilib berasizmi? Yana qilib beraymi Diyorbek xayr. Telefon qilsin bo'ldi. Telefon qilsin ha, gap yo'q. Obunachilar hammasini oldim deb telefon qiling, yana ozgina xayri bor. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Gap yo'q. Keyingi partiyamizga o'taveramiz. O'taveramiz Diyorbek. Ket. Oxirgi partiyamizga to'rt dona yarashgan zo'rdan, eng asosiysi narxi arzondan mana obunachilar 4 dona tovuq qo'ydim mana obunachilar sizlarga mana qaranglar. Yuzlari ham o'ta chiroyli holatda, badanlari ham zo'r obunachilar. Bular to'qlar, barramasa bular ha? Yo'q, barra emas, Diyorbek. Ular Barra emas, 7-8 oylik qo'ylar, eng kami. 7-8 oylik atrofida obunachilar hammasini yuzlarini qarang, o'ta tiniq holatda, badanlari ham zo'r xudo xohlasa. Mana soni 4 dona. Soni 4 dona Diyorbek. Soni 4 dona. Yengil ketaveradi ular. Buni yosh oyligi qanaqa bularda? Bular Diyorbek 7 oylik. 7 oylik atrofida. Ha, shunaqa. Mana obunachilar 7 oylik atrofida Sentyabr bularni qo'chqor qo'shsa bo'laveradi bularni. Bemalol buni qo'yib ko'radi. Bemalol. Obunachilar, bular barra emas. Qo'zini yuzboshlarni qarang qo'ydi. Ikkalasi qo'zilar. Hamma kelishgan. Chiroyli holatda ekan. Aldansang yoshiga aldangin deydi. Obunachilar, to'rtovini yoshidan olib qo'ying, mana xudo xohlasa narxini arzon qilib berishadi obunachilar. Qarang. Yuzboshini qarang, Diyorbek. Hammasini yuzi chiroyli qo'ylar. Birorta xunugi yo'q, xudo xohlasa. Qo'zi Mana hali. qo'zi, qo'zi Diyorbek, mana tishini ham ochib ketaymi? Mana. Qo'zi hali obunachilar. Mana. Gap yo'q. Mana hammasini yuzlari o'tda ham chiroyli holatda ekan. Aylantirib. Ha, o'sha dumbalarni ko'rsatib qo'yinglar mana obunachilar. Hammasini dumbalari kelishgan, chiroyli holatda. Hammasi mana obunachilar. Bo'ylari nechi qoladi? Bo'ylar 75 dan Diyorbek bu. Qo'yaveringlar bo'ldi. Bo'ldi. 75 dan olishaveradi bemalol. Bemalol olishaveradi. Gap yo'q, mana obunachilar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa narxi eng qizig'i bularni oxirgi partiyani narxi necha puldan qilib berasiz? Diyorbek, bular 5 million 700 dan yetaveradi. 5 million 700 dan. Oxirgi partiyani yo'lda qilib beraman mana. O'zi Bitta bomba qilib 5.5 dan o'tib beravering bularni 5.5 dan. 5.5 dan bermaydi dangal. Ay, siz Bu yerga borib ko'rishsin. Siz beravering 5 5.5 dan o'tib bering bo'ldi. Ya, Oxirgi partiyani Diyorbek, tortishmaylik. 5 million 600 dan ketdi. Diyorbek, yo'lida qilib chiqaryapman, mana insof sari baraka. 5 million 400 dan bo'pti. Diyorbek, azayib ketdi, 5 yarim hech qayerda bermaydi dangal. 5 million Bo'pti. 600 ming so'm dastavkalari ichida ketaveradi. Dastlabkilari hammasini Buxorogacha qilib berasiz qo'ylarda. Bo'ldi, u Telefon muammosi qilishadi. yo'q. Ko'proq olsa Buxorogacha, bitta ikkitaga Buxoro, kelishiladi. Samarqand, Libberdan telefon qilishaversin. Kelishamiz. Kelishiladi, baribir. Kelishiladi. Bo'ldi, bir joyga olishadi, 5.5 dan dastlabki qilib berasiz bo'ldi. Olishsa mana oxirgi partiyani. Obunachilar, mana oxirgi partiyamizga 5 million 500 mingdan xudo xohlasa yarishga qo'zilar, zo'rlardan mana qaranglar. Narx arzon bo'ldi obunachilar, like bosib kanalga obuna bo'lib turasizlar. Shu oxirgi partiyamizmi? Oxirgi partiya Diyorbek. Gap yo'q. Shu oxirgi partiyamizga obunachilar, sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Qo'llab-quvvatlab, likelar bosib, поддержка qilib turinglar obunachilar.